Changiz yalangali assalomu alaykum sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men Otkir. Guys obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Spark narxlari beradi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 23 yanvar 2022 yil. Bizni musofir yurtlardan yurib kuzatayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin, ota-ona oila bariga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin rasmi deb qolamiz. Aziz obunachilar, bizni videoroliklarimizni o'tkazib yubormaslik uchun ekranni mana shu yerga chiqadi. Podpisatsiya yoki obuna tugmasligidagini bosib qo'ysangizlar, biz chiqarib borayotgan videoroliklardan xabardor bo'lasizlar. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Qani biz videorolikni boshladik. Aziz obunachilar, sizlarga Stanley Svetdagi Spark avtomashinasini ko'rsatishga boshladik. Yosh hafta kuniga yakshanba kun sanasi 23 yanvar 2022 yil. Ilk avtomashinamiz mana shu Stanley Svetdagi Spark avtomashinamiz, kondisionerimiz bor. Yangi motorda avtomashinamiz motor holatlari o'rtacha. Probeg 81 mingdan, o'zining changi bilan turibdi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Diskasi, o'zining saka diska, pozitsiyasi 3mi yo 4mi? 2. 2, 3-chi pozitsiyasi saka diskasi qo'yilgan. Balon holatlari o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklar knopkada, chuqurlar kiygizilgan. Ninolim tashlangan. Yurgan yo'li 81 ming km. Avtomashina ideal holatda ekan. Ha, zapaskasi tushmagan deyaptilar. Moshincha lekin zo'r holatda ekan. Краскасы қандай мен тоғо? Краскасы спонсор одной. Еле нече? Еле 2013. Юрган 81 мингда краскасы родной. Пулы неч билесиз? 5800 келиш бер. 5800 доллар савдоси бор. Өтүп беребиз. Телефон номерингизди айтыңыз. 91-lik 312 72 72 00. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, mana shu Stanley Svetdagi Spark avtomashinamiz. Obunachilar, sizlarga oq rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Spark avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana avtomashinamiz motor holatlari, yangi motordan kondisioner bor, 3-chi pokolenie metanlari bor avtomashinamizda. Qo'yish bunaqangi qoshlari ham bor. 13-14 diskaga balonlari zo'r ekan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar knopka chiqollar kiygizilgan, ninolim tashlangan. Mana paysasi 2 buni. Mercedes deflektorlar qo'yilgan ekan, ha? Mercedes deflektorlar qo'yilgan. Mana shu Spark avtomashinamiz. Kraskasi qanday buni? Bitta eshik, bitta krilo, bitta shoper eshigi bilan orqa krilo. Passajir taraf orqa kriloda kraskasi bor. Yili 2014. Yurgani 1.5. Yurgani 150 mingda. Xo'sh, puli nech bilamiz? 5800. 5800 kami bu? 5000. Metanchasi bu. 5400 lariga bitadimi? Yo, 5.5 oxiri. Oxiri 5.5 mi? Yo, oxiri. Telefon nomer ayting. 91. 91lik. 410 99 56. 91-lik. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu Spark avtomashinamiz Buxoro avtomobil bozorida. Aziz obunachilar, sizlarga qora rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 2012 yildagi avtomat korobka Spark so'raganlar bo'lsa, bemalol mana avtomashinamiz. 3-chi pokoleniya metani bor, konditsioneri bor, ABS bor, eski motordan, Deltor akkumulyatorlardan. Mana motori ishlab turibdi. Motori juda tiniq ishlab turibdi. Yurgani ham kam bo'lsa kerak, ha aka? O'zining radnoy saka diskasi, balonchalar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan ekan. Eshiklarimiz ikkita oldin knopka, chiqollar kiygizilmagan. Korobkamiz avtomat, yurgan yo'li 119 ming km. Sedina bagrifi bor, ha? Metani bor. Metan, sedina bagrif. Hammasi bay-boy. Mana shu Spark avtomashinamiz. Shu qora rangdagi Spark. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Xo'sh, yili 2012, 3-chi pokoleniya metan bor, sedina bagrif, korobka avtomat. Ana shofer taraf eshik bilan orqa eshikka pitnosi bor. Aha. Boshqa joylarni bo'y tekshirib olarlar, probegi ham halol. Aha.
Bog'lanmoqchi bo'lsalar 91lik 247 17 07. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Puli nech pul aka? 6600 deyapmiz, bir nima o'tib beramiz. 6600 dan bir nima o'tib beriladi. Shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Spark, Lyuboy proverkaga javob. Mana mana shu Spark avtomashinasini ko'rsatishga davom etamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Birinchi pozitsiyadan yoqilg'isi benzin. Dekor akkumulyator, motor holati ham o'rtacha. 14 diskiga yumshoq balonlar o'rnatilgan qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchkalar chuqurlar kiygizilgan, shuning yo'lini tashlangan. Mana shu Spark avtomashinamiz. Shu Spark avtomashinamiz. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Avtomashinani. Qush. Aka yili 14 dedingiz, yurgan nechta buni? Assalomu alaykum. 69 ming. Yurgan 69 ming. Kraskasichi? Toza. Kraskasi toza. Pulini nech bilyapsiz? 5800 kelishamiz. 5800 savdosi bu. Kelishtirib beriladi. 5400 ga berilmaydi. 5400 ga beramiz. 5500 ga berib yuboramiz. Ha. 56 oxiri. 56 mi? Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 265. 265. 0015. 0015. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Spark. Mana aziz do'stlar, sizlarga Stalnoy Svetdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan 3-chi pokoleniya metani bor, konditsioneri bor, yangi eski motordan, motor holatlari ham juda ajoyib holatda. Diskasi Euro 10, yangi balon 14 marka razmer. 14 ta. Eshiklarimiz kinotga chuqurlar kiygizilgan. Assalomu alaykum. Nilonim tashlangan. Mana ichki salonlar avtomashinamizda. Mana shu Spark avtomashinasi Mers stoplar o'rnatib qo'yilgan avtomashinaga. Aka yil nechi buni? Yili 2011. Yurgan nechta? 11 oxiri 1,5 turib o'zini oldi. Yurgani 150 mingda. Kraskasichi? Kraskasi bu 4 detalda bu. 4 detal kraskasi bu. Puli nechi bildingiz? 5,5 deb kelishdi. 5,5 ming dollar savdosi bor, ha? Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 303 48 44. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar mana shu Spark avtomashinasiga. Sizlarga Ukrainadagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Yuqori avtomobil bozoridan Spark birinchi pozitsiyadan ekan. 3-chi pokoleniya metani bor ekan mana. Eski motordan, motor polatlari ham o'rtacha. Yopsangiz yoping. 13 diskka yumshoq balonlar. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarning ruchkalari chuqurlar kiygizilgan, ninolim tashlangan. Ha, ninolim tashlanmagan ekan. Mana shu Spark avtomashinamiz, metan gaz balonlari bor, zapaskalar bor avtomashinamizda. Mana shu oq rangdagi Spark avtomashinamiz. Aka yili nechi buni? 12. Yili 2012, yurgan nechi kilometr? 86 ming kilometr. Kraskasi chi? Toza, pitnosi bor. Kraskasi toza. Puli nechi bo'lyapsiz? 5600 deyapman. 5600 kami bor, ha? Kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 90lik 414 75 80. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Spark avtomashinamiz. Mana shu aziz do'stlar, sizga Jeki ekranidagi Sparkdan ko'rsatib o'tamiz. 2021-yil ishlab chiqarilgan avtomat korobka Spark. Jeki ikki rangdagisidan. Xo'sh, konditsioner bor, ABS-lari bor, o'zini motorlaridan, motor holatlari juda ajoyib. Saka diskani yoniga bir to'xtab o'tamiz. 205 ga 40 R17 razmerdagi saka diski. Aka narxi nechi bo'lsa saka diski? Saka diski narxi 800 dollar. 800 dollar. Aka buzgan polochli. Shuma izolyatsiya bo'lmagan ekan. Eshiklarimiz knopka, chiqolchalar kiygizilgan, ninolim tashlanmagan.
yürügen yolu 16.000. Aka 16.000 yok, burada 1600 tam. 16.000. Mers deflektörler koyulgan karobkamız. Avtomat. Elegant plus. Sağın pasledin karoç. Sağın pasledin. Aha, sağın pasledin. Karoç, moşun cah harajatı yok ha aka? Yok, yok. Kaçan kaça bu? Oltoy plönkaga ruhsatı bor. Zadni vid kameraları Mers, Mers stopla. Gelşamız ki telefonu ayarın kanı. Mana. Namuzlar kaçan. Aka kelin kanı? Yili 21 dediz, yurgani 16.000 ta. 16.000 yurgani. Kaskas kanı aka. Kaskas toza. Kaskas toza. Pulu neç bilyapsız? Pulu aka 1200 yurgani. 1200 kamı bora. Terstirib beramiz. Ha, 10000 barobarga bitadi mana shu nasib bo'lsa. Telefon nomeringiz? Avtokredit bo'ladi. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. 960. 26. 62. 62. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Spark avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Sparkdan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan oq rangdagi Spark avtomashinamiz. ABS bor, konditsioneri bor. Bu yangi motordan smejigarlari bor, 4-chi pakalini metan gazi bor, motor holatlari ideal holatda ekan. 14 diskaga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz kinopka, chixolga kiygizilmagan, nilolim tashlanmagan. Xo'sh, mana shunamiz. Kam yurgan aka bu? Yo'q, kreskesi toza deyapsizlar. Lakamiz mana shu Sparkshani bir atrofidan ko'rib chiqamiz. Kimga ma'qul bo'lsa agar. Xo'sh, 98 ga 19 dedingizmi? Bir kasi ko'p qo'yib zaman. Aha. Mana 19 urilgan. Mana. Tex pasport 18. 18 ha, 18 oxirroq. Ha, kreskasi qanday? Toza? Kreskasi toza. Puli nech bilyapsiz? 7800. 7800 metanlari, 4 ta 14 balonlar. Xo'sh, hammasi yana kelishtirib. Xarajat bo'ldi. Yana kelishtirib beramiz. Ha, yurgani 60. 48000 ta dedingiz? 48000 ta. Telefon nomeringizni ayting. 742 48. 742 48 nechilik? 99. 99lik. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu toza ajoyib holatdagi Spark avtomashinamiz. Sizlarga qora rangdagi Spark avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Mana aziz obunachilar, konditsioneri bor. Yoqilg'isi benzin ha bu. Gaz yo'q. Xo'sh, konditsioneri bor, ABS yo'q. Motor holatlari zo'r ekan lekin. 15 diskaga baloncha holati ham zo'r. Bu amerikanka stop qildingmi? Zo'r lekin, shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopka, chixollar kiygizilgan. Xo'sh, nenolimlar tashlanmagan. Mana yo'q tomoni ko'rinishi. Aka, assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamaysizmi? Rahmat, xo'sh. Mers stoplar qo'yilgan, zobunachilar. Aka, generalni berib yuboramizmi? Mana hangi mana spoilerlar ham qo'yilgan. Xo'sh. Qora rangdagi Spark. Moshincha zo'r, ajoyib holatda. Aka, yil nechi buni? 14. Yili 2014. Yurganchi? Yurgan 31 ming ta. Vay, Pioneer kolonkalar. Buni ham qo'shib beramiz aka. Sambuferni ham qo'shib berib yuboramiz. Svetillari bor. Xo'sh, yili 14 dedingiz, yurgan nechta? 31 ming. Yurgan 31 ming ta. Kraskasichi? Top toza. Kraskasi top toza. Puli nechi bilyapsiz? 6.5. 6.5 kami bor. Kelishtirib beramiz. Bek Buxoro kanalidan deysizlar. Ariza. Telefon nomeringizni ayting. 93lik. 704. 16. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa, Spark avtomashinamiz.